Hurmatli ustakalar, hop videoskopda yangi chas kelgan. Ustakamdan osib preview qilyapti. Bundan serob har xil modellari bor. Bu 0 ga kelgan jichcha qulayroq variant keldi bizga, xudo xolasa. Kuzatib tursanglar, hozir shat jarayonini ko'rsatamiz. Bu mana hozir klapni ko'rdik. Bitta klapni kuygan chiqyapti mana. Ikkitasi yaxshi, ikkitasi kuygan. Mana bu apparatimiz yangi model. Bu yaxshilab motorni ichiga kirgandan keyin uchib yuguradi o'zi mana. Aylantirib bemalol ko'ra olasizlar mana. Takansa qaralar orqasi. Knopkasi bor. Essizlar, xudo xolasa bemalol ishingizni ancha yengillashtiradi. Motorni ichiga kirgandan keyin bukib olish muammoydi. Mana endi shunday bukasizlarda xohlagan gradusingizni. Bemalol ishlata olasizlar xudo xolasa. Ustani asbobi qanchalik bir qulay bo'lgan sari mehnati ham kamayib, shu o'sha mashaqqatlari ham kamayib boradi inshaalloh.